Hammaga salom, men Mastura Hamro, rassom va dizaynerman. Yoshligimdan rasm chizishga juda ham qiziqaman. Kamoliddin Behzod nomidagi Milliy rassomlik va dizayn institutida kino rassomi yo'nalishida ta'lim olganman. Bundan tashqari Koreyaning Gachon institutida ham student almashinuvi programmasi orqali ta'lim olganman. Kinoda kino rassomi, musiqa va san'at maktabida rasm o'qituvchisi va dizayner agentligida dizayner bo'lib ishlaganman. Hozirda o'z-o'zimni band qilib kelmoqdaman va pattern bo'yicha mahoratli darslar olib boraman. Sketchbook Club klubining asoschisiman. Stoxastika aprel 21, Mock Fest, Uncle Chill, Qizlar, bolalar kutubxonasi hamda Goethe institutlari bilan birgalikda kollaboratsiyalar olib borganman. Bugun sizlarga qanaqa qilib patternlar chizish, ularni vektorlash va mock-up holiga keltirib tayyor ko'rinishda ko'rishni o'rgataman. Agar tayyor bo'lsangiz, boshladik. Ilhom manbalarim keladigan bo'lsak, meni ko'p narsa ilhomlantiradi. Misol uchun, oddiy buklangan qog'oz ham ilhomlantirish kuchiga egadir. Yoshligimda eslayman, rangli qalamlar birinchi marta sovg'a qilishganida shunchalik berilib ketganmanki, hattoki kun qanaqa o'tib ketganini ham bilmay qolardim. Va yana bir hobbim bor, bu turli mamlakatlarga borganda turli rangli va rasmli kitoblar olib kelish va ularni varaqlash. Bu menga ilhom bag'ishlaydi. Rassomlarga keladigan bo'lsak, Magritte, Hilma Klint, Matisse, Gauguin hamda shuning kabi ko'plab rassomlarning ishlarini juda ham yaxshi ko'raman. Illyustratorlardan esa kitob illyustratorlari Oliver Jeffers, Sara von Dongen, Emma Maluk, Polina Osho va hamyurtimiz Yuliya Drobovaning ishlaridan juda ham ilhomlanaman. Bu kabi rassomlar tufayli men o'zimni sohamni biroz o'zgartirdim. Hozirda kitob illyustratsiyasi va grafik dizayn bilan shug'ullanaman. Ko'rib turgan sketchbooklaringizda patternlarim joylashgan. Bu sketchbooklar mening ilhom manbaim hisoblanadi. Bularni olib yurish juda ham qulay, chunki kichkinaligi tufayli siz bilan yo'lda yoki qayerda bo'lishingizdan qat'iy nazar birga bo'ladi va siz o'zingizga kelgan ideyalarni bu sketchbookga tushirishingiz mumkin. Keyinchalik turli proyektlarda bularni vektorlagan holatda ishlataman. Misol uchun, mana bu patternimni Samsarak qizlar tomonidan o'tkazilgan festda, rezidensiyada devorlarga chizganmiz. U yerda bularni ko'rishingiz mumkin. Mana sketchbooklarim bilan ham tanishib oldik. Endi sizlarga kitoblarimni ko'rsatmoqchiman. Misol uchun, mana bu Etonning Rang aylanasi kitobi. Juda ham maslahat beraman. Bu haqida yana batafsil siz bilan gaplashamiz. Meni juda ham ilhom manbaim bo'lgan Gekilning mana bu kitobini ham albatta ko'rishingizni, olishingizni tavsiya qilaman. Hozir biroz varaqlab sizga ko'rsatmoqchiman. U yerda siz turli illyustratsiya rasmlar bilan tanishishingiz mumkin. Ba'zan o'zim ham shularni varaqlab, shu kitoblarni o'zimni patternlarimni chizaman. Shu kabi kitoblar va illyustrator nomlari kerakli ma'lumotlar bilan PDF formatida bo'lishdim. Pastda albatta tekshirib ko'ring. Kerakli materiallarga keladigan bo'lsak, bu oddiy qog'oz. Agar sketchbookingiz bo'lsa, sketchbook, qalamlar, markerlar, oddiy qora qalam, o'chirg'ich, notebook va smartfon yoki skaner kerak bo'ladi. Agar hamma narsangiz tayyor bo'lsa, boshladik. Kompozitsiya. Men sizlarga aynan patterndagi kompozitsiya haqida aytib bermoqchiman. Patterndagi kompozitsiya bu qog'ozdagi patternlarning muvozanatli va to'g'ri joylashuvi hisoblanadi. Eng muhimi ritm, asimetriya, simmetriya hamda umumiy muvozanatdir. Agarda siz to'g'ri kompozitsiyada patternni ishlasangiz, siz unda yaxlitlik ko'rasiz va kompozitsiyangiz yanada diqqatni jalb qiladi. Bu juda muhim hisoblanadi. Rangga keladigan bo'lsak, rang ham juda ham muhimdir, aynan patternda. Chunki
ranglar uyg'unligi patternning asosi hisoblanadi. Ko'pincha e'tibor berganman, o'zimning o'quvchilarim ham yorqin ranglarni ishlatishdan qo'rqishadi. Aslida qo'rqish shart emas. Sizga itining aylanasi haqida biroz gapirib bermoqchiman. Itining aylanasida asosni 3 ta rang tashkil qiladi. Bu sariq, ko'k va qizil hisoblanadi. Qolgan ranglar esa ularning aralashmasidan hosil bo'ladi. Ranglarga keladigan bo'lsak, bu qarama-qarshi bir-biriga bo'lgan ranglardir va ular bir-biriga kontrast va eng uyg'un ranglar hisoblanadi. Misol uchun, mana bu yerda yashil rangga keladigan bo'lsak, uning komplementar rangi bu qizil hamda ko'k hisoblanadi. Mana bu holatda ko'rishingiz mumkin. Agarda sizda bunaqa aylana bo'lmasa, xafa bo'lmang, chunki siz uni o'zingiz uy sharoitida chizsangiz ham bo'ladi. Uning uchun sizga sirkul yoki aylana shakl kerak bo'ladi va siz birinchi o'rinda aylana chizib olasiz. Mana xuddi bu yerdagi kabi. Bu birinchisi, aylana chizib olasiz va siz uni birinchi 4 qismga, so'ngra esa 12 qismga bo'lib olasiz. 4 va 12 qism. Mana. Ikkinchisida esa eng asosiy ranglarni joylashtirasiz. Bu qizil, aytganimdek, ko'k hamda sariqdir. Mana joylashtirib oldik. Ular orasida 3 ta rang farqligi bo'lishi kerak. Keyingi etapda esa mana bizda qizil, ko'k va sariq mavjud. Ularni aralashmasidan hosil bo'lgan ranglar bilan to'ldirib chiqamiz va o'zimizning aylanamizni yaratib olamiz. Itining aylanasi. Bu yerga uchburchak chizgan holatda, teng qismda chizgan holatda siz ularning komplementar ranglarini ko'rishingiz mumkin. Endi shakllar haqida gaplashamiz. Itining shakllar haqida ham mana bunday kitobi mavjud. Bu kitobni ham sizga maslahat berib qolaman. Oson tilda gapiradigan bo'lsak, shakllar bu kompozitsiyadagi asosdir. Patternda ham xuddi shu rolni o'ynaydi. Ular ikkiga bo'linadi: geometrik va organik shakllardir. Geometrik shakllar bular biz bilgan uchburchak, to'rtburchak, aylana va hokazolar bo'lsa, organik shakllar esa bu o'simliklar va shunga o'xshagan notekis chiziqlar va shular bo'lishi mumkin. Agarda siz patterningizda geometrik va organik shakllarni to'g'ri, uyg'un ishlata olsangiz, sizning patterningiz yanada qiziqarli va go'zal bo'ladi. Endi siz bilan pattern chizishni boshlaymiz. Namuna sifatida men ba'zi rasmlarni internetdan yuklab olgan holatda chop etdim. Misol uchun, mana bu rasmdan men pattern chizib ko'rmoqchiman. Siz ham kitoblardan yoki bo'lmasam internetdan, tarmoqlaridan turli rasmlarni topib chop etishingiz mumkin va ulardan namuna referens sifatida qo'llanishingiz mumkin. Va bugungi qo'llanmoqchi bo'lgan rasmim, referensim bu mana bu gullardir. Bizga qalam, o'chirg'ich kerak bo'ladi. Aslida pattern chizish uchun akademizm yoki zo'r rasm chizish shart emas. Chunki ularni sodda holatda chizsa ham bo'ladi. Hozir sizlarga buni o'rgataman. Misol uchun, mana bu gullarga qaraydigan bo'lsak, birinchi o'rinda ularni shakliga e'tibor beramiz va ular qaysi shaklga o'xshashligini o'zimiz uchun ajratib olamiz. Misol uchun, menga bular uchburchak shaklida ko'rinmoqda. Demak, men uchburchak chizib olaman. Mana gulim ham tayyor bo'ldi. Yana bitta chizib olsak bo'ladi, boshqacharoq qilib. Misol uchun, ikkinchi gulim, ularga ham bunaqa qilib naqsh ham chizishim mumkin. Qo'shimcha. Endi bu oddiy bo'lib qoldi. Keling, bunga barglar qo'shamiz. Barglar ham turli ko'rinishda bo'lishi mumkin. Misol uchun, mana bunaqa ko'rinishda bo'lishi mumkin.
yoki siz shunaqa ko'rinishda chizishingiz mumkin. Bu yerga yana geometrik shakl yetishmayapti. Keling, geometrik shakl ham chizib olamiz. Misol uchun men uchburchak chizib ko'rmoqchiman. Mana uchburchaklar. Ya'ni mana bunaqa ko'rinishda qilib oldim. Endi bunga rang tanlayman. Misol uchun, keling, fon sifatida sariq rangni olamiz. Buni chizib ko'ramiz. Buni sariq rang. Yashil rangni esa barglar uchun ishlatamiz. Birinchi o'rinda ranglar tanlab olishimiz kerak. Shuning uchun ham namuna ko'rsatyapman. Keyin keling, oranjiy rang tanlaymiz, ya'ni to'q sariq rang. Gullarimiz uchun benafsha rang va oralariga to'q sariq rangni tanlaymiz. Endi bu tayyor holatda bor. Tayyor holati mana bunaqa ko'rinishda bo'ladi. Va bizda mana bunaqa patron kelib chiqdi. Chizib bo'ldik. Mana patronimiz ham tayyor bo'ldi. Endi biz uni rasmga olishimiz mumkin smartfonimiz orqali yoki skaner qilib vektorlashga tayyorlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun mana patronni shu holatda qo'yaman va telefonim orqali uni rasmga olaman. Mana rasmga ham oldim. Endi uni notga o'tkazgan holatda vektorlashni boshlayman. Adobe Illustrator bu vektorli grafikalar va rasmlar yaratish uchun mo'ljallangan dastur hisoblanadi. Bundan deyarli barcha rassomlar hamda dizaynerlar foydalanishadi, ya'ni grafik dizaynerlar. Unda siz patronlar yaratishingiz mumkin, vektorli rasmlar chizishingiz mumkin va ko'pgina kitoblarga muqovalar yaratish uchun qo'llanishingiz mumkin. Vektorning afzal jihati shundaki, siz uni xohlagancha kattalashtirishingiz mumkin va bu holatda uning rasmning sifati yomonlashmaydi, ya'ni o'z sifatini saqlab qoladi. Shuning uchun ham patron chizishda men aynan Adobe Illustratordan foydalanaman. Adobe Illustratorni siz Adobe Create Clouddan yuklab olishingiz mumkin, lekin shuni yodingizda tutingki, siz undan 7 kun mobaynida tekin foydalanishingiz mumkin. Agarda sizga bu dastur ma'qul kelsa, keyinchalik oylik to'lov evaziga bu dasturni sotib olishingiz mumkin. Rasmga olgan patronimizni notebookimizga yuklab olamiz. Mana ko'rishingiz mumkin, chizgan patronimizni rasmga olib notebookimga yuklab oldim. Endi bundan patronni yasab olaman, ya'ni vektorlayman. Uning uchun Adobe Illustrator dasturimizni ochamiz. Mana Adobe Illustratorni ochib oldik. Endi yangi fayl tugmasini bosamiz. Buning uchun ham sichqonchadagi kursorning o'ng tugmasini bosish kerak bo'ladi. Mana bu yerda esa biz A4 formatini tanlab olamiz. 210 ga 297 mm. Mana bu yerda siz sozlamalarda ko'rishingiz mumkin va formatini o'zgartirishingiz mumkin. Rangi keladigan bo'lsak, simikni tanlaymiz. Ranglar haqida ma'lumot beradigan bo'lsam, Illustratorda va boshqa dasturlarda ikki xil rang qo'llaniladi. Bu RGB va simik hisoblanadi. RGB ko'pincha raqamli ishlovlarda ishlatiladi, ya'ni internet yoki bo'lmasam kompyuter uchun foydalaniladi. Simik esa bu chop etish uchun qo'llaniladi. Bu yerda keladigan bo'lsak, yuqori 300 ppi ni tanlaymiz. Chunki bu eng yuqori ko'rsatkich bo'ladi hisoblanadi va ko'pincha kitoblar chop etishda va bannerlarda bu qo'llaniladi. Endi yaratish tugmasini bosamiz. Mana ko'rishingiz mumkin.
A4 format qog'ozimizni. Endi bu yerga chizgan patternimizni tashlab olamiz. Buning uchun faylga kirishimiz kerak bo'ladi. Uni siz tepadan topishingiz mumkin, yuqoridan. Mana va ochish tugmasini bosamiz. Va rasmga olgan patternimizni yuklab olamiz. Mana bu holatda. Biroz kichraytirib. Aytgancha Alt va sichqonchaning kursorining chap tarafini bossangiz, siz kattalashtirish yoki kichiklashtirish mumkin. Mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Endi mana shu holatda qo'yib olib vektorlashni boshlaymiz. Uning uchun bizga chap tarafdagi qalam kerak bo'ladi. Qalamni olamiz va chizganimiz bo'yicha, shakli bo'yicha chizib olamiz. Oq rang ko'rsangiz hayron bo'lmang, chunki mana bu yerda so'zlamalarda oq turibdi. Keyinchalik siz buni o'zgartirishingiz mumkin. Agarda bu yerda mana bu chiziqlarda xatoliklar bo'ladigan bo'lsa, Alt tugmachasini bosgan holatda ham uni siz o'zgartirishingiz mumkin. Mana bunday holatga keltirib olsak bo'ladi. Endi unga keling rang berib olamiz. Bu uchun pipetkadan foydalansak ham bo'ladi. Mana binafsha rangga bo'yab oldik. Endi qolganlarini ham shu ko'rinishda chizib olamiz. Endi uchinchisini chizib olamiz. Ko'rib turganingizdek qiyin joyi yo'q. Bu juda ham oson, faqatgina biroz vaqt talab etadi. Mana barg yaproqlarimiz ham tayyor bo'ldi. Endi qolgan elementlarni chizish uchun sichqonchadagi o'ng tugmachani bosib, mana bu so'zlama orqali kirib, mana bu nuqtani bosamiz, ya'ni oldinga ko'chirish. Mana endi qolgan elementlarni shu tarzda chizib olamiz. Endi buni to'q sariq rangga bo'yab olaman. Bu uchun pipetkadan foydalanamiz. Mana bo'yab ham oldik. Bu yerda ham biroz to'g'rilash kerak bo'ladi. Endi yana avvalgidek ko'rsatganimdek rasmga bosib olamiz va mana bu so'zlamaga kirib, oldinga olish tugmasini bosamiz. Shu tarzda chizishda davom etamiz. Ko'rib turganingizdek, keyingi ranglar o'zi so'zlamadagidek davom etadi. Endi bu yerda siz ko'rib turganingizdek ovallar mavjud. Keling ularni chizib olamiz. Uning uchun chap tarafdagi so'zlamalarga kirgan holatda aylanani topib olishingiz kerak bo'ladi. Aylana chizib olsangiz bo'ladi, lekin bu yerda avval, shuning uchun mana bunday ko'rinishda avval chizib olaman. Ularni agarda ko'paytirmoqchi bo'lsangiz, unda siz sichqonchaning
o'ng tarafdagi tugmachasini, ya'ni chap tarafdagi tugmachasini va Alt tugmasini bosgan holatda ko'paytirishingiz mumkin. Mana shu ko'rinishda. Ularni katta kichik holatida o'zgartirishingiz ham mumkin. Keling, mana bunday holatda o'zgartiramiz. Mana chizib oldik. Endi keling barglar chizamiz. Keling mana bu barglarni chizib olamiz. Uning uchun yana o'sha qalam topib, olib mana bunday holatda barglarni chizib olamiz. Ular yaxlit bo'lishi kerak, chunki siz ularni har xil shaklda foydalanishingiz mumkin. Hozircha chizib olaman, keyin yana to'g'rilab chiqsak bo'ladi. Mana shunday ko'rinishda. Endi buni bo'yab olamiz. Mana va to'g'rilab chiqamiz. Misol uchun mana bu joyni to'g'rilaymiz. O'zingizga yoqmagan joylarini to'g'rilab chiqishingiz mumkin. Bu juda ham oddiy. Ko'rsatganimdek, agarda aylana shaklda bo'lishini xohlasangiz, mana bu yerdan aylana shaklini bosishingiz kerak bo'ladi. Ya'ni tekis emas, aylanaroq shaklda bo'lishligi uchun. Davom etamiz. Barglarimizni to'g'rilaymiz. Ko'rganingizdek, vektorda sifat o'zgarmayapti. Mana bunday holatda to'g'rilab olamiz. Ko'rib turganingizdek, agarda aynan bir nuqtani to'g'rilamoqchi bo'lsangiz, o'sha nuqtaga 2 marta bosishingiz kerak bo'ladi. O'shanda aynan o'sha nuqta, kerakli bo'lgan nuqta to'g'rilanadi. Misol uchun mana bu nuqtani bosib olib, mana bunday qilib chizib olamiz. Bu barglarimiz biroz kengaytiramiz. Keling, menimcha shu holatda chiroyliroq bo'ladi va mana bu bargni ham mana bu yerlar biroz qalin bo'lib ketibdi. Keling, mana shu joyini ham biroz ingichka holatiga keltiramiz. Mana bu yerini ham aylanaroq qilib chizib olamiz. Ko'rib turganingizdek, mana barglarimiz tayyor bo'ldi. Xohlasangiz yana mana bu yerdagi barglarni ham chizib olishimiz mumkin. Xuddi avvalgi ko'rinishda, ya'ni qalam orqali. Agarda mana bunaqa shakllar hosil bo'lsa, qo'rqib ketmang, ularni to'g'rilashimiz mumkin. Mana shu holatda ishlashda davom etamiz. Yuqorida aytganimdek, birinchi shunchaki shaklini chizib olishimiz mumkin. Keyinchalik esa unga ishlov bera olishimiz mumkin. Yuqorida aytganimdek, ya'ni mana bunday ko'rinishda yoki chap tarafdagi sozlamalardan ko'rsatkichni tanlab 2 marta bosgan holatda o'zgartirish kiritishingiz mumkin.
biroz kengaytiramiz va bu yerlarga ham ishlov beramiz. 2 marta bosamiz. Bu yerda ham 2 marta. Mana bu yer menga yoqmayapti. Keling o'zgartiramiz shu joyni. Bu tarafni ham o'zgartirsak bo'ladi. 2 marta bosgan holatda va bu yerni tayyor. Endi uchburchak chizamiz. Buning uchun ham qalamdan foydalanamiz va uchburchak chizib olamiz. Uni boshqa rangga o'zgartirish uchun pipetkadan foydalanamiz va kerakli rangni tanlab olamiz. Mana tanlab oldim. Bu rasm bizga kerak emas. Buni uzoqroqqa olib qo'yamiz, kichraytirgan holatda. Va sizda mana bunday shakllar kelib chiqishi kerak bo'ladi. Mana ko'rib turganingizdek, agarda bir-biriga mos kelmasa, siz uni o'zgartirishingiz mumkin. Misol uchun nuqtalar bilan ishlash uchun yuqorida aytganimdek ko'rsatkich sozlamasidan, ko'rsatkichdan foydalanishingiz kerak bo'ladi. Bunday holatda buni o'zgartirsak bo'ladi. Ko'rinmasligi uchun, misol uchun mana bunday qilib qo'ysak bo'ladi. Yoki bunga keladigan bo'lsak, biroz kengaytirib, bu yerini ham to'g'rilasak bo'ladi. Buni biroz yaqinlashtiramiz. Mana tayyor bo'ldi. Uchburchakni biroz kichraytiraman rasmga nisbatan. Endi ularni guruhlashtiramiz. Birinchi o'rinda ularni umumiylashtirishimiz kerak bo'ladi. Keyin sichqonchadagi o'ng kursorni bosgan holatda group, ya'ni guruhlash tugmasini bosamiz. Mana biz ularni guruhlab oldik. Endi keling ularni biroz kichraytiramiz. Mana kichraytirdik. Biz birinchi patternimiz tayyor, ya'ni vektor rasmimiz tayyor. Endi ulardan pattern yasab olamiz. Uning uchun biz guruhga bosamiz. Mana bosib oldik va chap tarafdagi sozlamalardan obyekt so'zini topamiz. U yerga kirsangiz pattern topishingiz mumkin va o'sha pattern tugmasidan make, ya'ni yasash tugmasini topib, uni bosamiz. Mana bosib oldik. Misol uchun menga bu ko'rinish unchalik yoqmayapti. Keling sozlamalar orqali o'zgartirishlar kiritamiz. Misol uchun turlarga kirib siz uni har xil ko'rinishda joylashtirishingiz mumkin. Mana bunday holatda yoki bunday holatda yoki mana bunday holatda. Misol uchun keling mana bu holatni tanlaymiz. Agarda sizga mana bu taraflari yaqin ko'rinadigan bo'lsa, mana bu tugmachani bosgan holatda siz uni uzoqlashtirishingiz yoki yaqinlashtirishingiz mumkin bo'ladi. Mana ko'rishingiz mumkin. Keling mana bu holatni tanlaymiz misol uchun va biroz yaqinlashtiramiz. Mana pastdan esa siz uni yanada ko'proq ko'paytirishingiz mumkin yoki aksincha kamaytirishingiz mumkin. Misol uchun 5 ga 5 yoki 7 ga 5 har xil ko'rinishda. Agarda sizga pattern ma'qul kelsa, unda siz done, ya'ni tugallash tugmasini bosishingiz kerak bo'ladi. Mana hayron bo'lmang, qayerga yo'qolib qoldi patternim deb. Siz uni mana bu tugmachadan topishingiz mumkin, ya'ni to'ldirish tugmachasidan. Keling buni bir chetga olib qo'yamiz va fon chizib olamiz. Uning uchun bizga
to'g'ri burchak kerak bo'ladi. To'g'ri burchakda to'g'ri burchak chizib, unga rang beramiz. Misol uchun sariq rang tanlaymiz. Xuddi avval aytganimdek, pipetkadan foydalanishingiz mumkin yoki bo'lmasam 2 marta to'ldirish tugmasini bosib boshqa bir rang tanlashingiz mumkin. Keling, biroz ochiqroq rang tanlaymiz. Mana tayyor. Endi pattern yasashni boshlaymiz. Uning uchun to'ldirish tugmasiga yana bir bora bosamiz. Mana bu yerga kirib bosishingiz kerak bo'ladi. U yerda bizning patternimiz tayyor holatda turgan bo'ladi va siz o'sha pattern knopkasini bosasiz, ya'ni tugmasini. Bosdik. Mana to'ldirish tugmasida bizning patternimiz turibdi. Endi yana o'sha to'g'ri burchakni tanlab patternimizni chizib olamiz. Mana patternimiz ham tayyor bo'ldi. Biz uni vektor ko'rinishga keltirib oldik. Mana patternimizni chizib ham bo'ldik. Endi uni yuklab olishni o'rganamiz. Yuklab olishingiz uchun mana bu ekrandagi rasmlarni o'chirishingiz kerak bo'ladi yoki bo'lmasa qatlamlarga kirib undagi ko'zchani olib qo'yishingiz bo'ladi. Mana patternimizni o'zi qoldi. Endi shu holatida uni yuklab olamiz. Buning uchun faylga kirishimiz kerak bo'ladi va eksport tugmachasini topishimiz kerak bo'ladi. Eksport qanaqa qilib degan mana tugmamiz bor. Unga bosamiz va uni JPEG, TIFF hamda PDF formatida yuklab olamiz. Qayerga yuklash kerak o'shani ham bosib olib, mana JPEG tugmasini bosib, eksport tugmasiga bosamiz. Aytgancha nomini o'zgartirish esingizdan chiqmasin. Unga nom qo'ying. Misol uchun pattern 1 yoki pattern gul pattern deya qolaylik. Gul pattern misol uchun va eksport qilamiz. RGB ni tanlayman, chunki JPEG holatida men raqamli ravishda qo'llanaman. Sifatiga keladigan bo'lsak, 10 ni tanlashni maslahat beraman. Bu eng maksimum sifat hisoblanadi. Mana bu yerda yana 300 ppi ni tanladi. Bu ham sifat belgisidir. OK knopkani bosamiz, ya'ni yuklab oldik. Endi buni biz boshqa ko'rinishda ham yuklab olamiz, ya'ni PDF ko'rinishida. Bu yerda PDF yo'q. Hozircha keling TIFF formatida yuklab olamiz. Yana o'sha yozgan, xuddi o'sha so'zlarni yozib olamiz. Gul. Misol uchun pattern. Mana tayyor. Va yana eksport qilamiz. Bunda men SMIC tanlayman, chunki TIFF yuqori sifatli hisoblanadi va ko'pincha kitob chop etishda va boshqa bannerlar chop etishda ko'pincha TIFF formatidan qo'llaniladi. Yuklanmoqda. Yuklab oldik. Endi PDF va Adobe Illustrator ko'rinishida yuklab olmoqchi bo'lsangiz, unda siz yuklab olish tugmasini topib bosishingiz kerak bo'ladi. Eksport emas, ya'ni yuklab olish. Mana bosdik. Va bu yerdan biz PDF ni tanlaymiz va yana o'sha pattern nomimizni yozamiz, ya'ni gul pattern. Mana yozib oldim va yuklab oldim. Bu yerdan ham siz o'zingizga ma'qul kerakli bo'lgan sozlamalarni tanlab olishingiz kerak. Mana save PDF, ya'ni PDF ko'rinishida yuklab olish. Xuddi shu ko'rinishda biz Adobe Illustrator ko'rinishida yuklab olamiz.
PS ko'rinishda, SVG ko'rinishda ham mumkin. Keling biz Adobe Illustrator ko'rinishida yuklab olamiz, chunki kelajakda siz bu patternga o'zgartirishlar kiritishni xohlashingiz mumkin. O'shanda siz bemalol mana shu Illustratorga kirib o'zgartira olasiz. O'sha uchun yuklab olishingiz kerak. Nechinchi yilga Illustrator yuklab olishni mana bu yerda versiyadan topib tanlashingiz mumkin. Mana yuklab oldik va bizga endi bu dastur kerak emas. Keling, mana bunday qilib o'chirib olamiz. Yuklab olgan rasmlarimiz mana bu yerda. Keling, ularni ochib ko'ramiz. Misol uchun JPEG ko'rinishida, bu yerda esa TIFF ko'rinishida. E'tibor bergan bo'lsangiz, sizga yuqorida aytganim kabi JPEG ko'rinishida RGB holatida yukladim, ya'ni raqamli. O'shuning uchun ham bu yorqin ranglarda yuklandi. Keyingisida TIFFda esa biz simik ko'rinishda yukladik. Shuning uchun ranglar biroz och rangda. Mana rasmlarimizni yuklab oldik. Endi ularni tayyor ko'rinishga keltirib olamiz. Buning uchun biz mockuplardan foydalanamiz. Mockuplar bu maketlar hisoblanadi. Misol uchun siz birorta bir logotip yoki dizayn qilsangiz, uni tayyor holatida ko'rsatmoqchi bo'lsangiz, ya'ni qanaqa ko'rinishi mumkinligini siz mockuplardan foydalanasiz. Buning uchun biz mockup yuklab olishimiz kerak bo'ladi. Siz mockuplarni, ya'ni maketlarni internetdan yuklab olishingiz mumkin. Buning uchun sizga FreePik nomli web sahifasini maslahat beraman. U yerda siz tekin holatda 5 tagacha kuniga rasm yuklab olishingiz mumkin yoki mockup. Agarda siz unga a'zo bo'lsangiz, unda sanoqsiz ravishda mockup yuklab olsangiz bo'ladi. Mockup yuklab oldim. Yana bir muhim narsani aytib o'tmoqchiman. Agarda siz mockup yuklab olmoqchi bo'lsangiz, albatta PSD formatida, ya'ni Photoshop formatida yuklab oling. Bu sizni smart obyektlarda ishlashingiz uchun kerak bo'ladi. Smart obyekt haqida Photoshopga kirganimizdan keyin tushuntirib beraman. Mockupdan ayniqsa prezentatsiya uchun ham foydalansangiz bo'ladi. Mana biz ochib oldik. Endi dizayn tugmasini bosib, mana bu joyda bosamiz. Bu yerda biz smart obyektni ko'rishimiz mumkin. Mana bu yerda yozilgan smart obyekt deb, unga 2 marta bosamiz va oq tugmachasini bosamiz. Mana kirib oldik. Smart obyekt bu nima? Smart obyekt bu qutichaga o'xshaydi va siz unga rasm joylashtirsangiz bo'ladi. Uning afzalligi shundaki, smart obyektda rasmingiz o'z sifatini yo'qotmaydi va o'zini holatida saqlanib turadi. U daftar ko'rinishini oldi. Endi keling fonini o'zgartiramiz. Foniga 2 marta bossangiz, sizda ranglar chiqadi. Mana ranglar va siz u yerdan rang tanlashingiz mumkin. Keling, mana bunaqa to'q yashil rangni tanlab olamiz. Mana birinchi mockupimiz tayyor va biz uni yuklab olishimiz mumkin. Buning uchun xuddi Illustrator kabi faylga kiramiz va export tugmasini bosamiz. Uni har xil ko'rinishda yuklab olishingiz mumkin. Men bu ko'rinishda yuklab olaman, ya'ni PNG. Endi siz mana bu yerda uni ko'rishingiz mumkin. Mana bunaqa holatda. Shu tarzda siz boshqa mockuplardan foydalanishingiz mumkin. Misol uchun menda mana tayyorlari ham bor. Keling, sizga ko'rsatib o'taman. Misol uchun mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerda ham men mockuplardan va o'zim yasagan patternlardan foydalanganman. Photoshopda mockuplar yasashda siz ranglarni o'zgartirishingiz, font tanlashingiz mumkin va turli xil ko'rinishda prezentatsiya qilishingiz mumkin. Misol uchun men shunaqa ko'rinishda paketlar bilan ishladim va sizga tayyor holatida ko'rsatmoqchiman. Mana bu yerdagi patternlarni men avval
sizga ko'rsatganimdek birinchi Adobe Illustratorda chizib olganman. Keyin buyurtmachimga mockup ko'rinishda ko'rsatib, tasdiqlatganimdan keyin chop etishga topshirganman. Mana mahoratli darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Bu darsda siz patternlarni qanaqa qilib chizish va ularni vektorlash va mockup ko'rinishda ko'rsatishni o'rgandingiz. Uyga vazifa sifatida men sizga mana shunday oddiy bir pattern chizib ko'rishni vazifa qilib topshiraman. Agarda sizda savollar yoki uyga vazifani bajargan bo'lsangiz, pastdagi qizlar pochtamizga o'z xabarlaringizni yuborishingiz mumkin. Sizga darsim ma'qul keldi degan umiddaman. Ko'rishguncha.